Statistik ma'lumotlarga ko'ra, vitiligo kasalligi bilan dunyo aholisini 100 tasidan 2 tasida uchraydi. Asosan 50% holatlarda 20 yoshgacha bo'lgan yoshlarimizda uchraydi. Erkaklarda va ayollarda uchrashi 50 ga 50. Bu kasallik bilan kasallangan bemorlarning hech qayeri og'rimaydi, kasallik odamdan odamga yuqmaydi, hech qanday og'ir asoratlarga olib kelmaydi. Ammo bu kasallik insonni ruhiy holatini buzilishiga, har xil stresslarga, asabiy holatlarga, tushkun holatlarga tushishiga olib keladi. Albatta hozirgi kunda bu kasallikni ham davolash mumkin. Klinikamizda kompleks usulda ushbu kasallikni davolab, juda ham ko'plab ajoyib natijalarga erishib kelyapmiz. Agarda sizda va yaqinlaringizda ham ushbu kasallik kuzatilayotgan bo'lsa, bemalol quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib bizga murojaat qilishingiz mumkin.